Mana qizlar, sumalaklarimiz pishdi. Rasmga olib olamiz. Bu mana o'zimizni taom, o'zbek taom, milliy taom. Lekin haligi bidyatga berilmaymiz. Eng shirin, foydali, vitaminli taom. Vaqtida pishmagan deganlarga aytib qo'yay, bozordan sotib olib yeysizlar-ku. Ha? Biz o'ynab, kulib, yeb, ichib, undan keyin mana sumalaklarimiz to'yib to'yib yeymiz bolalarimiz bilan. Qaranglar, qishdan eson omon chiqib olaylik, to'g'rimi, qizlar? Ha, sog' bo'linglar. Qani? Ana. Bizni sumalagimizni yemaysiz. Ha. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Bizlarchi, hojona. Bismillahir rohmanir rohim. Juda ranglari chiroyli bo'libdi. Oh, oh, oh. Ana. Ha, ana. Sumalakdan tosh topdi. Oh, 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 ana. O'zimizga o'xshagan Ana. shunaqa chiroyli, shunaqa. Ha, ana. Ana qarang, ana. Ana, polvonrog'i ushanglar. Polvonrog'i. Yaxshilab ko'ringlar. Ana. Mana yomg'ir yog'adi, xudo xolasa. Mana yomg'ir. Ana. Qizlar, yaxshi dam oldilaringmi hammalaring? Hammalaring kayfiyatlaring yaxshimi? Qizlar, yashasin pensionerlar! Yana yashasin pensionerlar! O'ynab kulib yuraveraylik. Tinchlik, omonlik, xotirjamligini bersin. Yashasin. Kayfiyatlaring yaxshimi? Kecha yaxshi dam oldilaringmi? Uyda o'tirgandan ko'ra, to'g'rimi? Kecha yozildik kecha, qizlar. Mana, mana tutular. Qildik, ham sayohat qildik, a? Ha. Ham diniy, ham dunyoviy ishlar bilan band. Inshaalloh. Yopishib olmaymiz. Ko'ringlar bizni sumalagimizni. Ana. Xudo xolasa, bahorda ham, Ramazonda eson omon ro'zalarimizni tutib olsak, ro'zadan chiqib ham solamiz, ha. Qani, qizlar, yashasin pensionerlar! Ura! Yashasin.